Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, efirda dolzarb mavzu ko'rsatuvi. Bugungi suhbatimiz jamiyatimiz uchun hamisha muhim bo'lib kelgan korrupsiya va uning oldini olish masalalariga bag'ishlanadi. Korrupsiya faqat bir sohada emas, barcha tizimlarda adolat, shaffoflik va ishonchga putur yetkazayotgan illatdir. Uning oldini olishda esa faqat davlat organlari emas, har bir fuqaroning mas'uliyati ham katta ahamiyatga ega. Bugun studiyamizda ushbu mavzu yuzasidan o'z fikr va tajribalari bilan o'rtoqlashish uchun bank tizimi hamda kadastr sohasi mutaxassislari ishtirok etishmoqda. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Hurmatli mehmonlarimiz, dastlab korrupsiya nima o'zi? Korrupsiya deganda nima nazarda tutiladi? Shu haqdagi fikr va mulohazalaringizni tinglasak. Avvalambor assalomu alaykum. Korrupsiya bu tushunchasi juda keng bo'lib, korrupsiyani mazmun mohiyasidan kelib chiqib, biron bir mansabdor shaxs o'z mavqeidan foydalanib, o'ziga yuklatilgan xizmat vazifasini bajarish yoki bajarmaslik evaziga biron bir naf ko'rish, moddiy boylik ko'rish. Ya'ni endi xalq tilida ko'proq aytiladi, bu pora olish deyiladi. Bu ko'proq pul mablag'lari bilan bog'liq bo'lib, biron bitta tashkilotda misolida oladigan bo'lsak, tashkilotda ishlaydigan mansabdor shaxs o'zini xizmat vazifasi bo'yicha lavozim yo'riqnomasiga asosan ishni bajarish kerak. Shu ishni bajarib berishligi evaziga aslida u oylik olyapti. Shu oylikdanga qoniqmasdan turib, yana buni ustidan o'zini vazifasini bajarish evaziga, shuni qilib berish evaziga bu qandaydir moddiy manfaatdorlik yoki ta'magirlik yo'li bilan bir pul yoki boshqa ko'rinishdagi moddiy boylik olyapti. Mana shu narsa eng korrupsiyani nima deydi, bitta ko'rinishi. Endi hozirgi kunda korrupsiyani ga juda ko'p korrupsion jinoyatlar turkumiga qanaqa jinoyatlar kiradi desak, avvalambor hammaga taniqli narsa bu pora olish. Endi jinoyat kodeksini, O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 210-moddasida pora olish degan modda bu asha terminida shu narsa aytilgan. Bu yerda mansabdor shaxs degan termin o'tadi. Mansabdor shaxs o'z mansab vakolatini suiiste'mol qilib, foydalanib, shu bajarishlik, xizmat vazifasini bajarishlik yoki bajarmaslik evaziga moddiy manfaat ko'rish deb yozilgan. Endi bu yerda pora olishdan keyin pora berish bo'ladi. Vositachilik bor. 211-12-moddalar. Bu yerda ya'ni mansabdor shaxsga shu harakatni qilishga undash, ya'ni pora berib, haligini jinoyat sodir qilishga undash, ya'niki mashin porani evaziga bizga haligi ishini qilib berish degan narsa. Bu yerda o'rtada vositachilik bor. Endi bugungi kunda ko'p holatlarda mana davlat tashkilotida ishlaydigan xodimlar biron bir ishni qilib berish evaziga, ya'ni birovga aytib qildirib berish evaziga pul so'rayapti, pul olyapti-da yoki biron bir manfaat ko'ryapti. Lekin u o'zini vazifasiga kirmaydi. Ya'ni bu yerda o'zini vazifasiga kirmaydigan ishga pul olishlik bu endi firibgarlik jinoyatiga 168-moddasiga to'g'ri keladi. Shu yerda endi boshqa mansabdor shaxsga beraman, shuni ishni qildirib beraman deyish evaziga bu harakatni sodir qilish, bu huquq-tartibot idoralari, organlar tomonidan bu ham firibgarlik, ham vositachilik qilayotgan qilib bu jinoyat harakatini klassifikatsiya qilishadi. Malakalanadi. Endi bundan tashqari hozir korrupsion jinoyatlar turkumiga soxtalashtirish 228-modda uni ham kiritilgan. Nodavlat, notijorat tashkilotlarda mansabdor shaxs bo'lmasa ham, lekin o'zini xizmat vazifasini bajarish yoki bajarmaslik evaziga moddiy manfaat, naf ko'rish ham hozir 214-modda bilan malakalanadi. Demoqchimanki, korrupsiyani nimasi oldingidaqa faqat mansabdor shaxsni pora olish, imminali pul olish bilan bog'liq harakat emas. O'zi bir buni oqibati kelib chiqyapti. Mana oddiy hujjatni soxtalashtirish yoki firibgarlik. Misol uchun mansabdor shaxs emas, davlatning tashkilotni idorasida ishlamaydigan odam, aytaylik biron bitta odamga men ishini qilib beraman deb turib olyapti-da, lekin u ishni qilib bermayapti. Bu
korrupsionniy holat emas, bu firibgarlik holat. Masalan, hozirgi kunda odamlar firibgarlik holatda siz bilan biz qandaydir bir ish, biznes qilamiz deb turib, sizdan bir ma'lum miqdorda pul olyapti-da, sherik bo'lasan deyapti yoki men senga mana shu pul evaziga bir tovar olib kelib beraman deyapti yoki mashinamni beraman deyapti. Lekin shuni siz qilmayapti. Haligi aytgan va'dasidan chiqmayapti. Endi buni ham 168-modda bilan malakalashadi. Bu firibgarlik. Ya'ni oldayapti-da sizni. Bitta qonun buzilishi oqibatida ikkinchi jinoyat ishiga qo'l urilyapti. Endi bu yerda tushunish kerak, o'sha imенно korrupsion 168-moddasi hozir korrupsionning jinoyatlarida tarkibiga kiritilgan desangiz, endi bu yerda o'sha asosiy urgu davlat tashkilotida ishlayotgan xodim shu qilsa, korrupsionning jinoyat hisoblanadi. Agar davlat tashkilotida ishlamaydi, misol uchun ko'chada savdogar yoki bir oddiy bitta odam qiladigan bo'lsa, unda u firibgarlik jinoyat. Aldashda firibgarlik degani aldash degani. Aldab sizni aldab sizga qanaqadir ziyon keltiryapti. Endi bizni hozirgi kadastr tizimimizda bizni kadastr agentligi va uni qoshida Davlat kadastr palatasi Andijon viloyati boshqarmasi, men shu tashkilotda ishlayman. Boshqa davlat korxonalariga kabi bizda ham ichki nazorat tuzilmalari tashkil qilingan. Bu davlat rahbariyatining alohida qarorlariga binoan Davlat kadastr agentligining korrupsiya qarshi kurash bo'limi tashkil qilingan va joylarda, hududlarda, boshqarmalarda shtat birliklari ochilgan korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha bosh mutaxassislar. Endi asosiy vazifalarimizdan bittasi bu korrupsiyani oldini olish. Korrupsiyaviy omillarni aniqlab, ularni bartaraf qilish choralarini ko'rish. Bilasiz, mana o'tgan yili noyabr oyidan manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonun kuchga kirgan. Shu bo'yicha bizning tashkilotda ham shu manfaatlar to'qnashuvini oldini olish. Ya'ni manfaatlar to'qnashuvini oldini olish ham bu korrupsiyaga qarshi kurashda bitta jabhasi hisoblanadi. Agar biz manfaatlar to'qnashuvini oldini olib, shunga yo'l qo'ymasak, biz korrupsiyani oldini olgan bo'lamiz. Bizda endi manfaatlar to'qnashuvini oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlardan har yilni boshida qonunga muvofiq biz xodimlardan deklaratsiya qabul qilamiz. Deklaratsiyalarda xodimlar o'zini nomidan biron bir firma yoki shunaqangi tashchilikda korxona bormi yo'qmi? Bizi tashkilotlarda, tizimda ularda yaqin qarindoshlari ishlaydimi, ishlamaydimi? Chunki agar yaqin qarindoshi o'zini bo'ysunuvida ishlaydigan bo'lsa, bu yerda manfaatlar to'qnashuvi yuzaga kelishi bor, ehtimoli bor. Ya'ni rahbar o'zini qarindoshiga qanaqadir imtiyozlar berib qo'yish nimasi bor. Ya'ni bu yerda qanaqa manfaatlar to'qnashadi? Davlatning manfaati, korxonaning manfaati bilan shu shaxsning manfaati to'qnash kelib qolishi mumkin. O'zini manfaatini ustun qo'yib olish ehtimoli bor. Shuning uchun shu ehtimolini oldini olish, ertaga yana korrupsionniy holatlar kelib chiqmasligi uchun manfaatlar to'qnashuvini oldini olish shu yerda ishga qabul qilinayotgan yoki lavozimga qo'yilayotganda agar shunaqa holat chiqib qoladigan bo'lsa, biz uni bartaraf qilish chorasini ko'rishimiz kerak. Bizda doimiy ishlaydigan komissiyamiz bor, odoq-axloq komissiyamiz. Shu odoq-axloq komissiyasiga biz ma'lumot chiqaramiz. Shunaqa holat bo'lsa, mana shu yilning boshida bitta holat aniqlandi. Bizning filial rahbarimiz ishga tayinlanayotganda u filialda ukasi ishlaydigan holatda aniqlandi. Shunda rahbariyatga nima qildik? Komissiya ko'rib chiqib, ukasini boshqa lavozimga o'tkazdik. Ya'ni ehtimoli kelib chiqadigan to'qnashuv oldi olindi. Shu bilan birga mana ishga qabul qilishda bizni kadastr agentligi direktorining buyrug'i bilan korrupsiyaga qarshi kurash siyosati qabul qilingan. Shu siyosatga muvofiq har bir ishga kirayotgan xodim, nomzod shu siyosat bilan tanishtiriladi. Siyosatda endi asosiy mazmuni biz tizimni korrupsiyadan xoli etish. Xodimlarni korrupsiyaga bo'lgan murosasiz munosabatini shakllantirish. Ya'ni biz
korrupsiyaga munosabatsiz bo'lishimiz kerak. Biz qabul qila olmasimiz kerak. Ayniqsa yer va mulk bilan bog'liq masalalar korrupsiya xavfini yuqori bo'lgan bir soha hisoblanadi-da. Aynan mana shu sohadagi korrupsion holatlarni kelib chiqishidagi eng katta muammo nimada hozir? Endi xabaringlar bo'lsa, oxirgi yillarda yerga bo'lgan ehtiyoj deymizmi, qiziqish deymizmi, talabni aholida o'ta ko'payib ketdi, kuchayib ketdi. Keyin xabaringlar bo'lsa, 2018-yilda buyog'ida hozir kadastr tizimida tubdan o'zgarishlar bo'lgan, yangi dasturlar qilingan va kadastr pasporti, kadastr hujjatlari degan yangi tartibdagi hujjatlar shakllantirib borilyapti. Oldinlari BTI degan yer bo'limi degan korxonalar bo'lardi kadastrdan oldin. Shu yerda kadastr raqami degan narsa, kadastr pasporti degan narsa tushunchalar yo'q edi. Endi hozir xorijiy tajribalardan kelib chiqib, bugungi zamonaviy talablar, har bitta mulk, har bitta yer hisob bo'lish kerak, uni reyestri yuritilishi kerak, davlat reyestri bor. Shu yerda endi hozir hamma yerga harakat qilib, yerga egalik qilish maqsadida hujjat qilaman degan narsada yer munosabatlari aytganingizdek kuchayib ketdi. Shu jarayonda endi korrupsionniy holatlar ham yuzaga kelyapti. Ya'ni talab bor, demak tezroq hujjatimni qilib olay degan, tezroq shu yerga egalik qilib olay degan talab bor. Demak, bu yerda bizni endi insonlarda haligi endi qo'shtirnoq ichida nafs degan narsa bor. Shu jarayonda ishimni tezroq bitkazib olay, tezroq shu narsaga egalik qilib olay degan narsada hali aytganimdek tashkilotni xodimini, ya'ni mansabdor, mas'ul shaxsni hali ishini bajartirib olishga pora bilan pul berib og'dirish holatlari bor. Endi yana bitta narsani aytib ketay, shu fursatdan foydalanib, keyingi oxirgi vaqtlarda shu kadastr sohasi bilan bog'liq jinoyatlarda bizda firibgarlik jinoyatlar va soxtalashtirish jinoyatlari o'ta ko'p holatlar uchrayapti. Mana huquqni muhofaza qilish organlari, prokuratura, ichki ishlar, prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatchilikka qarshi departament xodimlari tomonidan shu yerda oldi-sotdi qilishda va uni egalik qilish nimasida soxta hujjatlar evaziga egalik qilish holatlariga barham berilyapti. Shunaqa jinoyatlar. Endi bular hali aytganimdek firibgarlik va soxtalashtirish. Ya'ni ular yerga egalik qilish uchun huquqiy hujjat bo'lishi kerak. Ya'ni viloyat hokimini yoki tuman hokimlarining qarorlari, oldi-sotdi hujjatlar, bu notarius orqali oldi-sotdi shartnomalari, misol uchun meros qoldirish, shunaqa huquqiy hujjatlar bo'lishi kerak va shu huquqiy hujjatlaringiz bo'lsagina sizga yerga hujjat qilib beriladi. Kadastr pasporti qilib beriladi. Endi hozir xalq odamlarimiz bu narsani mana o'zimiz ham bu tashkilotga kelishdan oldin boshqa tashkilotda ishlaganmiz. Kadastr pasporti o'zi nima, u qanaqa hujjat bo'ladi, qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Oldinlari bilsangiz 20 jildlar bo'lardi, 5-10 ta varag'i bo'lardi, yerda hali planlar, sxemalar bo'lardi. Biz odamlarimiz shunga o'rganib qolgan. Hozir raqamlashtirish bo'lgani uchun hozir dasturlarda mana Davr Reyestr Uz degan sayt bor. Shunda kirib turib, sizga endi hozir unikalniy kod deyapti, kadastr raqam berilyapti. Asha kadastr raqamingizni tersangiz, shu siz reyestrda mavjudmisiz, ro'yxatdan o'tganmisiz, siz kimi nomida bu degan narsani elektron olishingiz mumkin. Lekin odamlarimiz qog'ozga o'rganib qolgan, hali 20 jildga o'rganib qolgan, shuni qilish nimasida yurishadi. Endi demoqchi bo'lganim, bu asha qog'ozni bular soxtalashtirib, haligi o'ziga hujjat qildirib olyapti. Bu bilan haligi jinoyatga qo'l urib, bu yerda bizni xodimlarning ham ko'pchiligi shunga moyillik bo'lib qolib,
Shunaqa holatlarga yo'l qo'yish holatlari ham yo'q emas, bor. Rahmat. Endi bank tizimiga o'tsak, Zafar akam, bank tizimida korrupsiyaga qarshi qanday ichki nazorat mexanizmlari joriy etilgan? Rahmat Muniraxon, avvalo taklif uchun. Mana hozir Anvar aka yo'nalishdagi ko'p narsalarni aytib o'tdi. Endi bank tizimiga keladigan bo'lsak, bank tizimida birinchi navbatda o'sha tamagirlik, korrupsiya holatlarini, boshqa salbiy holatlarni oldini olish maqsadida birinchi o'rinda raqamlashtirish. Davlat rahbari ham xuddi shu talabni qo'ygan. Birinchi o'rinda raqamlashtirish, mana raqamlashtirish hamda o'sha kameralar o'rnatish. Eshikdan kirishingizdan to o'sha bankda o'z xizmatlaringizni bitkazgunizcha shu raqamlashtirish. Mana oldinlari qanday bo'lardi? Kirsa navbat kimdan kelgan boshqa janjal to'polon. Hozir kirasiz, nimadan o'tib turib, ro'yxatdan o'tib turib, qo'lingizga o'sha tartib raqamingizni beryapti. Shu orqali odamlar bemalol shoshilmasdan o'sha navbatini kutib ishini bitkazyapti. Endi shu o'rinda nima qiladigan bo'lsak, bundan tashqari bankning o'zini sohasida xodimlarning ichida ham shu korrupsiya, tamagirlik holatlariga yo'l qo'ymaslik, ularni oldini olish maqsadida tushuntirish, profilaktik tadbirlar o'tkazilyapti, joylarga chiqilyapti. Bank rahbariyati tomonidan aholi bilan uchrashuvlar o'tkazilyapti, tushuntirilyapti. Mana o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, o'sha suhbatning boshida bu korrupsiyaga qarshi kurash nafaqat huquq-tartibot idoralarini yoki o'sha mas'ul tashkilotlarni, xalqni birgalikda olib boradigan kurash natijasi bo'lishi kerak. Shu bilan bir narsaga erishishimiz mumkin. Aynan bir tashkilot yoki huquq-tartibot idoralari o'zi biron natijaga erishishi qiyinroq bo'ladi. Endi mana ko'pincha mana hozir Anvar aka aytib o'tdi, masala bo'yicha firibgarlik jinoyatlari bo'yicha ko'payib ketyapti. Nimaga firibgarlik ko'payib ketyapti? Endi bundan bir tomondan o'sha aholimizni hammasi demaymiz, sodda odamlarimiz o'zi sababchi bo'lib qolyapti. Huquqiy bilimi biroz past bo'lgan aholi bilmaydi-da. Xuddi shunaqa bo'lib qolyapti. Mana aslida mana hozir ko'pchilik naqd puldan voz kechib plastik kartalardan foydalanyapti. Ayrim firibgarlar nima qilyapti? O'sha sodda odamlarni bank telefon qilib, biz manaqa kompaniyadanmiz yoki bu tashkilotdanmiz, bank o'sha plastik karta nomeringizni bering, kod boradi, aytib beryapti. So'nggi paytlarda juda ko'payib ketdi. Mana shu muammo juda ortib ketgan hozir. Endi bunga mana biz o'sha mutaxassislar bilan gaplashganimizda bank tomonidan bu tizim nihoyatda mustahkam himoyalangan. Faqat kodini bermaguncha bu yorib kirish qiyin. Lekin odamlarimiz aytgan o'zi sababchi bo'ladi. Mana yaqinda bitta holat bo'ldi. Bir fuqaro murojaat qilyapti, plastik kartamdan shuncha pulim yo'q, yechib qo'yishibdi. Keyin qiziqib ko'rdik, qanday bo'lgan, kim birontasiga berganmisiz? Shaqqa nimaga tashlagan edim, kimgadir bergan, plastik kartadan yechib olasan, kodlarigacha aytib, u odam buni plastik kartasini o'zi ulanib olgan. Pul tushishiga yechib qo'ygan, shunaqa harakat. Endi bu o'zini shaxsiy siri hisoblanadi. Shuning uchun iltimos qilamiz o'sha aholimizdan har qanaqa holatda ham bunaqa o'sha plastik karta nomerlarini o'ziga aloqador bo'lgan nima deymiz, o'sha sirlarni atrofdagilarga aytmaslikni. Endi hozir raqamlashtirishga o'tildi deb aytilyapti. Mana shu raqamlashtirish korrupsiya xavfini kamaytirishda qanchalik o'zini kuchini ko'rsata oldi? Nima deb o'ylaysiz? Faqat shu raqamlashtirish orqaligina korrupsiyani bir oldini olish yoki unga to'siqlik qilish imkoni bormi? Endi raqamlashtirish bu yo'nalishda yaxshi ahamiyatga ega, ma'lum darajada rol o'ynaydi. Lekin men o'ylashimcha faqat buni o'zi kifoya qilmaydi. Chunki aholimiz o'sha huquqiy savodxonligi, o'zini huquqlarini bilishi, qonun hujjatlari bilan tanishganligigina bu darajada yana qo'shimcha bir salmoqli tadbirlarni amalga oshirishga sabab bo'ladi. Chunki misol raqamlashtirishgan holatda ham endi bu raqamlashtirish bir texnologiya, texnika. Lekin o'sha texnikani ham inson omili boshqaradi. Inson ta'sir qilishi mumkin. Endi mana hozirgi aytganimizdek raqamlashtirilgan, plastik karta raqamlashtirilgan, boshqa kirish chiqish raqamlashtirilgan bo'lgan bilan odamlarning o'zi shundan to'g'ri foydalanishni bilmasa, hali aytib o'tganimizdek o'zini bir shaxsiy sir hisoblangan ma'lumotlarni kimgadir oshkor qilib qo'ysa. Oddiy fuqaro mana shu korrupsiya holatlariga uchramasligi uchun o'zini haq-huquqini himoya qilish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Har ikki sohada ham, bank tizimida ham, kadastr yo'nalishida ham. Chunki biz baribir endi xalqimizda hali huquqiy ongini juda bu
korrupsiya bo'yicha emas, faqat boshqa yo'nalishlarda ham juda rivojlangan deb ayta olmaymiz. Bor, to'g'ri, lekin juda kamdan kam uchratish mumkin-da. Aytaylik, bank yo'nalishida o'sha qaysidir ishini bitirib berish, yuqorida aytilganidek Anvar aka ta'kidlab o'tdi. Ishga joylashtirish bo'yicha yoki bankda ayniqsa juda ham ko'p bugungi kunda o'sib borayotgan bitta holat kredit mablag'larini chiqarishda ham korrupsion holatlarni uchratish mumkin. Endi Gulmiraxon bu nimaga keladigan bo'lsa, yana o'sha savolni javobi borib aylanib o'sha aholini huquqiy savodxonligiga borib qadaladi. Mana ba'zi holatlar bo'ladi. O'sha hozir Anvar akam o'zining yo'nalishi bo'yicha hujjatlarni soxtalashtirish haqida aytib o'tdi. Kimgadir ishonib qolamiz. Biz ko'pincha misol 1 soat vaqt talab qilinadigan narsani 15 kunda hal qilgimiz kelib qoladi. Shoshib yuramiz, qayerga shoshamiz. Lekin hamma narsani o'sha o'zini vaqti bor, bo'ladigan soati bor. Shuni kutmaymizda kimgadir ishonib men 1 soatlik ishni 15 minutda hal qilib beraman deydi, man buni qilib bergin, buni qilib bergin. Mana hamma aldanish ham, hozirgi aytayotgan o'sha korrupsion holatlar ham shu natijasiga kelib chiqadi. Endi Zafar aka, to'g'ri aytyapsiz. Huquqiy savodxonlik past bo'lishi bu aholida, fuqaroda ham ayb bo'lishi mumkin, lekin o'sha har bir sohada, xoh bank sohasida, xoh kadastr, xoh boshqa sohada bo'lsin, o'sha joyda ishlayotgan, o'sha joyda faoliyat yuritayotgan mutaxassis, masalan, ularga bir shu umuman korrupsiyaga yo'l qo'ymasligi uchun yoki ularga shu korrupsiyani oqibatlari yomon bo'lishi haqida tushuncha berish uchun xodimlar bilan qanaqa bir munosabat, qanaqa bir ular uchun jazo tayinlangan? Sohangizda, bankda ham, aynan kadastr sohasida ham. Kadastr sohasida hali aytib o'tganimizdek, kadastr agentligini alohida buyrug'i bilan korrupsiyaga qarshi kurashish siyosati qabul qilingan. Shu har bitta xodim siyosat bilan tanishtiriladi. O'zi taklif bilan chiqishi mumkin-da, masalan, fuqaro bir murojaat bilan kelganda, keling shu ishingizni men bitirib beraman. Lekin buni evaziga o'sha mablag' talab qilish holatlari uchrashi mumkin-ku. Biz har bitta xodimga hali siyosatni tanishtirgan bilan korrupsiyaga murosasiz munosabatda bo'lish munosabatni shakllantirib boramiz va xodimlarimiz orasida doimiy ravishda profilaktik tushuntirish ishlari olib boriladi. Mana shu kunga doir 100 dan ortiq marotaba joylarga chiqilib, har bitta xodimlarni yig'ilish ko'rinishida, seminar ko'rinishida, davra suhbatlar ko'rinishida shu huquqiy korrupsiya nima, u korrupsiyani yomon oqibatlari nima, bizni jamiyatimizga qanaqa salbiy ta'sir ko'rsatyapti, iqtisodiyotimizga, rivojlanishimizga qanaqa yomon ta'sir ko'rsatyapti. Bu bizni kadastr imijiniga qanaqa yomon oqibatlar olib keladi bu korrupsion harakatlar. Xodimlarimiz orasida boshqa viloyatlarda yoki o'zimizni viloyatimizda aniqlangan holatlar tushuntirib borilyapti. Agar xodimni xatti-harakatida jinoiy alomatlar sezilsa, bizda xizmat tekshiruvlar bo'ladi, o'rganishlar bo'ladi. Mana fuqarolar tomonidan murojaatlar kelib tushadi, huquq-tartibot idoralari tomonidan taqdimnomalar kiritiladi. Shular asosida olib borilgan o'rganishlar, xizmat tekshiruvlar natijasida xodimning xatti-harakatida agar jinoyat alomatlari aniqlanadigan bo'lsa, bu albatta huquq-tartibot idoralariga huquqiy baho berish uchun yuboriladi. Uni natijasida mana holatlar bor, faktlar bor. Bizni boshqarmada ham bu narsalar afsus aniqlangan. Xodimlarimizga nisbatan jinoiy ishlar qo'zg'atilib, jinoiy javobgarlikka tortilmoqda. Shu bilan birga xodimlarimiz intizomiy jazoga tortiladi, hayfsan beriladi, jarimalar qo'yiladi. Shu agar bir marta ichki tartib qoidalarimiz bor, ado-axloq qoidalarimiz bor tasdiqlangan. Agar shularni bir martalik qo'pol buzilish holatlari bo'lsa, ushbu xodim bilan mehnat shartnomasi bir tomonlama bekor qilinish holatlari ham bor. Mana joriy yil ichida 8 taga yaqin xodimimiz bilan biz mehnat shartnomasini shu korrupsion holatlarga yo'l qo'ygan uchun, tartib intizom qoidalarini qo'pol ravishda buzgani uchun ular bilan biz mehnat shartnomalarini bekor qildik. Intizomiy jazolar, ijro intizomi deydi. Bu yerda korrupsion moyillik borlarda, misol uchun qandaydir ko'chadan endi gap so'z eshitasan u xodimlar to'g'risida. Shu xodimlarni
agar shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, chaqirib turib yakkama-yakka suhbatlar o'tkazilyapti. Rahbariyatga bu narsa bildirgi bilan alohida chiqiladi. Rahbariyat tomonidan albatta bunga munosabat bildirib, uni ogohlantiriladi. Intizomiy choralar beriladi. Kerak bo'lsa, xizmat ustidan xizmat tekshiruvi ham o'tkaziladi. Endi hozirgi raqamlashtirish degan narsa, raqamlashtirish bu mana boshqa davlatlar tajribasida haqiqatda katta rol o'ynaydi. Endi Zafer aka aytgandek, faqat u bilan bo'lmaydi haqiqatda. Hali qarshi ikki qo'ldan chiqadi. Inson qonunlarni bilish kerak, tartiblarni bilish kerak. O'zbekiston Respublikasi qonunlarini yaxshi bilsang, hali adashmaysan, aldanib qolmaysan. Lekin to'g'ri hozirgi jadal rivojlanish jarayonida raqamlashtirishda dasturlar bilan hali yosh qariyalar bor, boshqa haligi soha mutaxassislari bor, tushunmashi mumkin. Endi tushuntirish targ'ibot ishlarini ham mana hozir televideniya orqali mana shu fursatdan foydalanib biz aytib qolamizki, imkon darajasida qonunlarni bilish kerak va hali aytilgandek firibgarlarga aldanib qolish kerak emas, ishonib qolish kerak emas. Mana hozir xabaringiz bo'lsa, odamlar shunaqangi aldanib qolmasligi uchun, sarson sargardon bo'lmasligi uchun davlatimizning rahbariyatini tashabbusi bilan, buyruqlari bilan davlat xizmatlari markazi ochilgan. Bizi kadastr xizmati ham davlat xizmatlar markazi orqali bo'ladi. Ya'ni fuqarolar idora yurmaydi, shu markazga boradi, shu markazga borib ariza topshiradi. Shu arizasi o'zi elektron tartibda dasturlar orqali kadastrga boradi. Kadastr o'zini xizmatini ko'rsatib, yana elektron orqali davlat xizmatlar markaziga javobini beradi. Shu yerdan kerakli hujjatlarini oladi. Anvar aka, shu o'rinda bitta jurnalistik kuzatuvlarim yuzasidagi shaxsiy bir o'zimni uchratgan holatim haqida aytmoqchiman sizga. O'sha aytaylik bir tumanda fuqaroni uy joy bilan bog'liq o'sha kadastr hujjatlarini yig'ishda davlat xizmatlariga o'tgan va undan keyin albatta kadastr mutaxassisiga uchrash kerak bo'lar ekan, shundaymi? Va tumanlar kadastr hujjatlarini elektron joylash uchun boshqarmaga, viloyatga yuborilar ekan. Lekin mana shu holatda ko'p kun saqlanib tumanda qolmaslik uchun kadastr mutaxassisining qo'lida o'sha fuqaroni hujjati uzoq muddat saqlanib qolmaslik uchun tezroq o'sha viloyatga borib o'sha onlayn elektron tarzda kiritilishi uchun ham vaqt kerak bo'lar ekan. Shaxsan o'zim kuzatdim, fuqaro ham xuddi siz aytgandek murojaat qilyapti mutaxassisga. Meni hujjatim tezroq boshqarmaga yetib borsin va elektron dasturdan o'rin olsin, kiritilsin ya'ni. Va mutaxassis ham, kadastr mutaxassisi ham albatta odatda bir hafta 10 kunda yoki 12 kunda yetib boradigan hujjatingiz 3 kunda to'g'ri bo'lib qo'lingizga qaytib kelishi mumkin. Lekin buni evaziga o'sha holat. Bizi kadastr tizimida kadastr pasportlarini, kadastr yig'machilarini shakllantirish va undan keyin davlat ro'yxatidan o'tkazish xizmatlari bor. Shular Vazirlar Mahkamasining 535-qarori, Vazirlar Mahkamasining 389-qarorlarga asosan shu xizmatlar ko'rsatiladi. Davlat ro'yxatidan o'tkazish esa O'zbekiston Respublikasining 803-qonunga asosan o'tkaziladi. Shu jarayonlarda reglamentlar belgilab berilgan. Ya'ni ketma-ketlik va uni muddatlari. Fuqaro kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish uchun davlat xizmatlar markazi orqali yoki yagona interaktiv portali orqali MyGov.uz deydi. Shu orqali ariza tashlash kerak va tegishli huquqiy hujjatlarni yuklab berish kerak. Shu jarayondan so'ng davlat xizmatlar markazi orqali ushbu hujjatlar elektron tartibda dastur orqali kadastr, xususan davlat kadastr palatasini tumandagi filiallariga yoki shahar filiallariga kelib tushadi. Shahar filiallarida yerda shug'ullanadigan mutaxassisga shu arizani o'rganib hal qilish topshiriq beriladi. Shunga muvofiq kadastr muhandisi joyiga chiqadi.
joyiga chiqib shu ariza topshirgan arizachi bilan muloqotga kirishadi. Muloqotga kirishganda shu yerda joyiga borib, joyida o'lchov ishlarini olib boradi. O'lchov ishlarini olib borib, undan keyin dasturiga yuklab pasportni shakllantiradi. Agar huquqiy hujjatlari joyida bo'lsa, hujjatlari to'g'ri kelsa talablarga. Hujjat yuklatiladi. Undan so'ng kadastr pasportiga raqam berilib, kadastr pasporti shakllantirilgandan keyin shundan so'ng boshqarmada bizda ro'yxatdan o'tkazish bo'limimiz bor. Davlat reyestridan ro'yxatdan o'tkazib beriladi. Uni ham o'zini belgilangan muddatlari bor. U yeringizni, mulkingizni hajmiga bog'liq. Misol 100 kvadrat metr, 200 kvadrat metr, 300 kvadrat kelgan toifasiga bog'liq, turar joy, noturar joy turib, muddatlar har xil belgilangan. 3 kundan 10 kunga do'q. Undan ham oshiq muddatlar bo'lish ehtimoli bor. Endi bizni xalq hali aytib o'tganimdek tezroq ishini bitkazib olay deydi. Shashiladimi, tezroq qilib olay deydi, lekin bizda muddat belgilangan. Agar muddatida muddatida ish bajarilmasa, unda ma'muriy javobgarlik belgilangan xodimga. Muddatini arizani ko'rib chiqish muddatini buzganligi uchun. Endi sir emas, to'g'ri, mana tanish bilishchilik deymiz. Shu hali aytgandek bir narsa taklif qilish, hali ta'kidlab o'tgandek bu narsa ham jinoyat. Bu ashu fuqaroni harakati ikki tomonlama jinoyat bo'lyapti. Endi bizni xodim haligi evaziga pul berasan deyishligi ta'magirlik bo'lsa, bizni xodimga shuni qilib bering, moncha manaqa bir nimam bor. Mablag' va'da qilish evaziga. Evazi u o'sha pora berish mansabdor shaxsni biron bir noto'g'ri harakat sodir qilishga undash degan jinoyat bo'ladi. Endi biz fuqarolarimizdan so'rab qolamiz, iltimos qilamiz, shunaqangi takliflar bo'lmasin. Agar mabodo siz shunaqangi korrupsion holatga duch kelsangiz, bizni har bitta tuman filiallarimiz idoralarida, boshqarma idoralarida mana rasmiy saytlarimiz bor. Andijon kadastr.uz degan saytlar bor. Kadastr agentligini, Davlat kadastr palatasini o'zining rasmiy saytlari bor. Ijtimoiy tarmoqlarda, mana Telegramda, Instagramda, boshqa nimalarda, mana televideniya orqali ishonch telefonlarimiz bor. Iltimos qilib qolamiz, agar shunaqangi holatlarga duch kelinsa, shu ishonch telefonlariga telefon qilinglar. Albatta bu holatlar bo'yicha biz shug'ullanamiz, oxiriga yetamiz. Rahmat, Zafar aka, yana sizga savol bilan murojaat qilaman. Umuman olganda, mana shu bank tizimida siz hozir Markaziy bank Andijon viloyat boshqarmasida bosh mutaxassis sifatida faoliyat yuritasiz. Kuzatuvlaringiz, tajribangizdan kelib chiqib ochiqlay olasizmi? Korrupsiyani asosan ko'proq qaysi holatlari uchrab turibdi va ana shu muammoni bartaraf etishga qanaqa choralar ko'rilyapti bugungi kunda? Korrupsion holatlar avvalgi paytlarga nisbatan ancha kamaygan. Mana bu yerda ta'kidlab o'tganimizdek, sabablar va raqamlashtirish, odamlarimizda ham, aholimizda ham rivojlanish, oldinga qarab o'zini huquqlarini bilish holatlari. Mutaxassislarni ham alohida bir mutaxassislarni ham doimiy ravishda profilaktik suhbatlar, mana bu ishga kirishda pog'ona hammasi raqamlashtirilgan holatda, imkon qadar inson omili kam aytirilgan holda o'sha suhbatlar, testlar, shunga o'xshagan o'sha bank xizmatlarida ham inson omilidan minimum darajaga holatga tushirilish holatda bu narsalar kamayishga erishilgan. Lekin endi qaysi holatda, mana bu savolingizga keladigan bo'lsak, ko'proq yana pul bilan bog'liq. Mana tadbirkor deymizmi, aholi deymizmi, ba'zi holatda o'sha katta miqdorda kreditni oladi, vaqtida qaytarmaydi. Nima qiladiki, o'z-o'zidan talab bo'lgandan keyin bu yoqda kreditni vaqtida to'la yo bo'lmasa o'sha qarzini yopib bergan holatda bu qandaydir o'sha xodimga nisbatan bir nima deydi? Yo'l istaydi. Mana shu holatlarda bo'lishi mumkin. Endi misol hozirgi paytda kredit berishda deyarli yo'q. Chunki mana o'zingiz ham ko'rib turibsiz, bank xodimlari kerak bo'lsa uchrashuvlarda o'sha joyida rasmiylashtirib beriladi kredit holatlari. Ko'pincha o'sha kreditni olib turib qaytarmaslik holati shu holatlarda bo'lishi mumkin. Endi bunda ham bor deb ayta olmaymiz, lekin boyaga aytganimizdek o'sha
o'sha kreditni olgan manfaatdor tomonidan o'z vaqtida qaytarilmaganligi sababli yuzaga kelib qolishi mumkin. So'nggi paytlarda o'sha korrupsiyani oldini olishga qaratilgan, olib borilayotgan, amalga oshirilayotgan islohotlar natijasi ijobiy tomonga hal bo'layotgani albatta quvonarli. Qaysi sohada bo'lmasin, albatta nafaqat o'sha tizimda faoliyat yuritayotgan mutaxassislar, balki fuqarolarimiz ham korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik uchun albatta jamiyat hamma birgalikda kurashishi lozim deb hisoblaymiz. Korrupsiyaga qarshi kurashish esa bu faqat jazo emas, balki profilaktika, ya'ni oldini olish jarayonidir. Har birimiz o'z ish joyimizda, hayotimizda ham halollik va mas'uliyatni ustuvor qiymatga aylantirsakgina jamiyatda adolat va ishonch mustahkam bo'ladi. Bugungi tashrif uchun, suhbat uchun va aynan korrupsiya va unga qarshi kurashish, uni oldini olish bo'yicha bildirilgan fikr-mulohazalar uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Kattakon rahmat, yana bir bora xush kelibsizlar. Rahmat, sog' bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, siz dolzarb mavzu ko'rsatuvini tomosha qildingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.